Alaykum, do'stlar. Bugun 2026-yil 18-fevral. Bugun Taraboga chiqa olmadik. Mayli, endi ertaga chiqamiz. Bugun ertalab saqlab turamiz. Mana bu Iskandar Makedonskiy. Yo, Iskandar TV. Qanaqa Makedonskiy? Iskandar TV YouTube'da o'zini yangi kanali bor. Shu kanaliga a'zo bo'lib qo'yinglar. Bu kanalda nimalarni siz videoga olib bu joylab borasiz? Marhamat, ayting. Ya, hali bilmayman. Aha. Hali bilmayman. Mayli, ani siz nima deb o'ylaysiz? Nima joylab borsin? Bumi? Bo'ldi. Challenge joyli. Yo'q, mana To'g'ri. challenge videolar joylab borasanmi? 30 kunlik, 10 kunlik challenge, спортивный challenge videolar 24 olamiz. soatlik. Bu 24 soatlik challenge videolar olmoqchimisan? 24 soat nima qilmoqchisan? Ovqat yemoqchimisan? Ha. Ozish challenge bo'ladi. Ozish challenge. Yo'q. Ha. O, yo'q, endi hali bilmadim endi. Mayli, o'ylab ko'ramiz, keyin o'ylab ko'rib aytarmiz sizlarga javobini. Xayr, do'stlar. Xayr, do'st.